tv.net taqdim etadi. Sokuntum chog'ida ketdim uyquga, tush ko'ryapman, tushlarim juda g'alat. Tong otdi uyg'ondim mungli ovozdan, ko'zlarim hammani birma-bir kuzatdi. Uyimiz to'rida bir chol o'tirib aytardi, tushunib bo'lmas so'zlarni. Alanglab qaradim har yon tomonga, ko'rdim yig'layotgan mayus ko'zlarni. Bu ko'zlar onamning go'zal ko'zlari, negadir ko'zlari qizarib ishgan. Deraza tagida qonu qarindoshlar bir qator terilib yerga qarashgan. Shunda ham hech narsani tushunolmadim, keyin sekin asta ortga qaradim. Oppoq mato bilan o'ralgan uzun o'zimni tanamga nazar tashladim. Oxurdim, dort soldim, ne bo'ldi menga deb, nega tanam jonsiz qimir etolmaydi. Onajon iltimos turg'izing meni, axir hali yoshman, o'lgim kelmaydi. Ey Alloh, ham o'tinib so'rayman sendan, bir lahza bo'lsa ham qaytar hayotga. Onajon iltimos turg'izing meni, axir hali yoshman, o'lgim kelmaydi. Ey Alloh, ham o'tinib so'rayman sendan, bir lahza bo'lsa ham qaytar hayotga. Ketishim bilmadim ey xavfsiz nechun, hatto ulgurmadim bir ibodat. Do'stlarim olib jonsiz tanamni, soldilar sovuq tobutga. Yurdilar asta sekin qabriston sari, o'lik tana o'xshar muzdek sovutga. Hovlining chetida singlim o'tirib, tobutim ortidan yig'lab qoldi. Ona jonim aqldan ozgandek turib, ko'zlarini yerdan uzolmadi. Ona jonim kechiring, erta ketyapman, orzularingizni bajara olmadim. Sizni singlimga tashlab ketyapman, o'zim sizni hajiga obora olmadim. Farishta misoli endi siz bilan bo'lolmadim. Faqat yig'lamang, siz yuragim esib. Iltimos o'ksimang, qarab nam yerga. Borsangiz qabrimga ziyorat uchun, men sevgan yoqtirgan guldan ovoli. Onajon iltimos turg'izing meni, axir hali yoshman, o'lgim kelmaydi. Ey Alloh, ham o'tinib so'rayman sendan, bir lahza bo'lsa ham qaytar hayotga. Onajon iltimos turg'izing meni, axir hali yoshman, o'lgim kelmaydi. Ey Alloh, ham o'tinib so'rayman sendan, bir lahza bo'lsa ham qaytar hayotga. Mustafa.net